Evet. Boş dedik gitti. Zorunuzlar akıllı. Yakışmışsın. Salam et tutarak. Tutarak ya zorunuzlar. Bunlar da yavaş. Bunlar da yavaş. Hama gitti. Rusya'da. Salam ile koyun. Bu kadar Rusya'da. Yakışmışsın. Davay. Kaç soruyamız narkını? 20 kami bor. Bu narxni ko'rib to'xtagani, bermaganingiz 18 ga yo'qmi? Yo'q. Xo'p, 2012 Matiz bilan davom etamiz do'stlar. Xo'p, 2006 Matiz 5 o'tiraveramiz, shuni nima qilasiz? 4 porshun bo'ladi, propan gazi bor. Xo'p, gidravlika 5 konditsioner. Narxi 36 bilan nega istagan? 36 kami. Qanchani ko'rib qo'ydim to'xtagan o'tgan haftada men? 30 ga yo'qmi? Oz qolgan o'zi? Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. 18-may 2022 yil sanasi bilan Chiroqchi mashina bozoridan Matiz Tico qatoriga o'tib oldik. Qo'ldan kelgancha Matiz Tico narxlarini birgalikda ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Bitta like tugmasi bilan qo'llanglar. Kanaldagi mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsa, ekranda o'ng tomondagi qizil rangdagi podpisatsiya obuna bo'lish tugmasi bor. Ajoyib videorolik xullas, Matiz Tico qatoridan Chiroqchi mashina bozoridan Qulayroq joylashib olasiz. Ekran qarshisiga biz boshladik. Xo'p, birinchi Tico qatoridan 99-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomobili bilan boshlaymiz. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlarini ko'rib o'tamiz. Yoqilg'isi propan? Propan. Propan? Ha, benzinga yuradi. 99. Tabletkami propanaga? Tabletka. Tabletka propan gazi bor. Tico ishqi bozlari Tico so'ragan obunachilar juda ham ko'p Chiroqchi mashina bozoridan. Ko'pchilari Tichol Poli Cruiser 319 ta probik. Xarajat yo'g'a motor hada o'y tomonlar. Qayerda ekan mashina hozir? Shahrisabzda. Shahrisabzda mashinasi. Qancha so'raymiz narxini? 20 deymiz bozor. 20 kami bor. Bu narxni ko'rib to'xtagani, bermaganingiz 18 so'radi. 18 ga yo'qmi? Yo'q. Qanchalar qolgan? Oz qolganmi? Ozgina qolgan. Ozroq qolgan ketadi. Variant ajdani? Yo'q, yo'q. Naqdiga. Nomeringizni qo'ying ha. Ha, nomeringizni. Tarta emas. Telefon qilishayot agar. Ha, yozib qo'ying masalan. Nechilik? 97-lik. 460 0403 bozor bilasin charchan. Marhamat obunachilar, qiziqqanlar, xaridorlar bo'lsa, akamiz nomerini oldik, savdosini qilib ko'raveringlar. 1997-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomobil. Bu tarafda obunachilarimiz ham kelgan, turibdilar. 97 Tico avtomobili. Yoqilg'isi benzin. Taraflari turiz 35 ta probek. Kraska qanday ekan bunda? Polni sepilgan detallar alishgan joylar bormi qayerdadir? Suyagi? Suyagi. Bütün tekshirib, qayerdagi mashina hozir? Kitob. Kitob ro'yonda mashina. Bu narxni ko'rib bermagan narxi chiqqan joyi. 17 ga beraman. 17 ga sotmaysiz. Ozroq qo'ysa ketadi-ya? Ko'ramiz. Variant ajdani? Variant 1-2 oylarga bo'lsa ketamiz. Kelishtirib beriladi. Nomeringizni yozib qo'ying, qiziqqanlar ko'rsin aga. 98-lik. 98 110 110 93 99. 93 99. Bozoringiz bo'lsa charchamang. Rahmat, ko'ringlar, nomerini oldik. Bu? Yili? 96. 96. Propan tabletka gazi bor ekan. Bor. Avtomat korobka Tico ko'rganmisizlar? Marhamat. 96 yili. Yoqilg'isi propan tabletka. Avtomat korobka ya? Avtomat korobkasini ko'rganmisizlar Tico'ni? Marhamat, Chiroqchidan. Ajoyib videorolik bo'lmoqda. Qayerdagi ekan mashina hozir? Chiroqchiniki. Chiroqchi kommunaliki.
Bunda skraskada o'zgarish bo'lgan joylar, detallar almashgan joylar. Narxi? Narxi 3000 dan. 3000 so'rayapsiz, kam bor. Qanchaga to'xtadi bermagan joyingiz? 21 ga bermadi. Totilmadi. Variant ketadimi? Variant yo'q. Taxtigami? Nomeringizni berib qo'ying. 90lik. 677. 677. 79. 79 44. Bozoringiz bersin, charchamang. Marhamat do'stlar, shunaqa mashina bo'lsa. So'rab o'tamiz hammasi qo'ldan kelgancha. Xo'p. Xo'p, ko'ringlar avtomat korobka Tico so'raganlar uchun. Asha akamiz obunachilardan ekan. Anchadan beri kuzatib borar ekan bizni. Xo'p, davom etamiz biz. Ko'ringlar. 1997 Tico. Yoqilg'imiz benzin, ha? Rasxodlari qanaqa? 4 ta 5 ta shu atrofda. Ekonomiyasini ham mazza qiladi odam. Bir polni vaqtda esdan chiqadi. Qachon quyganingiz esdan chiqadi? Dehqonchilik mashina. Ro'zg'orga minilganda xullas. Motor xodovoy holatlari qanday aka? 597 ta. Xarajati yo'q. Kraskasi qayerlarda yemiz? Alishgan detallar bormi qayerdadir? Kraska qilingan yo'q. Radniy kraska. Hozir qayerdagi mashin? Narxi? Ularni 22 ga. Taqalgan 22 mi? Variant? Ajdaniya. Naqdiga. Nomeringizni bering. 97lik. 97lik? 587. 587? 870. 875. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Marhamat, ko'ringlar, kelishtirib, akamiz nomeri ekranda. Boshladik, ketdi. Zo'rmisizlar akalar? Yaxshimisiz? Salomat Muxtar aka. Muxtar aka, zo'rmisiz? Ularda ham bor. Salom. Ularda ham bor. Hamma ketdi. Rossiyada. Ukalaringizga salom. Salom bilib qo'yinglar. Ukalaringiz Rossiyada. Yaxshimisiz? Davay. Qaysi bir sotishdanmi? Bo'ldi. Boshlaymiz, yili 2005. 2005 Matiz bilan boshlaymiz. Xo'p, Matiz 3 poshinlik-a bu? 3 poshinlik. Yangi bo'ladi. Xo'p, 3 poshinlik. Propan gazi bor. Propan gazi bor. Akkumulyator yangi. Rastoy variant ekan, yangi akkumulyator. Qancha bo'ldi probegimiz? Appa, halol 218. Halol probegi 218 000 km deyilmoqda. Xo'p, prostoy, sizda nega chexollari bor? Bolay chexol, rezin hamma narsa bor. Xarajat yo'q mashinada, xudo xolasi. Yo'q, yo'q. Zavod kuzi. Qayerda ekan mashina hozir? Kitob rayonining mashinasi. Propan, tabletka, gaz baloni bor. Mana berkachalar bilan turibdi hamma narsasi mana. Turibdi. Kraskani qanday deymiz bunda? Bu kraskasi bitta joyiga bitmo chaqib qo'yib, bitta ikkita joyiga. Mayda chuyda? Ha, mayda chuyda. Bemalol tekshirib ko'rishaversin. Bemalol qo'ygan joyiga tekshirib. Qancha so'raymiz narxini? Buni sotilishi 35 million. 35 taqalgan joy, undan pastiga iloji yo'q. Ha. Nomeringizni berib qo'ying aka. 99lik. 99lik. 123. 123. 82.00. 82.00. Variant ajdaniya. Bir oy, 15 kun, 20 kun. Ajdaniyasi bilan. Qarab turamiz. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Sardorbek o'zi qidirasi chiqadi. Bu Matiz yil necha ekandi? Aka? Yili. Yili necha ekanligi? 2010. 2010 MX 3 poshinlikdan. Yoqilg'isi? Benzin. Marhamat, Matiz 3 poshinlik ekonomichni MX variantidan so'raganlar uchun. Konditsioneri bilan. Xo'p, u lyuks ekan. Konditsioneri ham bor. Gidravlika konditsioner turibdi. 3 poshinlik bo'ladi, ekonomichni anchagina benzin rasxodlari. Probeg qancha bo'lgan aka? 110 ming. 110 ming. Motor ochilgan menda shunday. Ochilmagan. Motor ochilmagan, 110 ta probeg. Kitob oldonas knopkasi, dena holatlari bor. Kraskani qanday deymiz bunda aka? Kraskasi petno. Petno. Hamma detal o'zida bemalol tekshirib ustasi bilan. Qayerdagi hozir mashinaga? Kitobniki. Kitob rayonining mashinasi. Narxi? 38. 38. Bu narxda ko'rib uydan, bozordan bermaganingiz. 33.5. Sotmadingizmi 33.5?
Az qolganmi, ko'pmi? Az qolgan. Ketadi-ya? Variant ajdan yo? Yo'q. Naqdiga? Naqdiga. Nomeringiz? 91lik. 91lik? 227. 227? 4567. 4567. Bozor o'zbeksnak charchamang. Marhamat, ko'ringlar. Akamizda nomeri ekranda bo'ladi. Matiz qancha ketibdi akalar? Aka Matiz, qancha ketdi? 29.5. 29.5. Mililitrga? 4.5. 2 litr. Metan bormi, benzinmi? Propan. Propan gazi bor. Mana aka, realni joydan sotilgan Matiz chiqib ketmoqda. Yillichiga Matiz aka? Ko'rib turibdim reklamaga yetdi. 2008. 3 porshinlik ya bu. Porshin super. Yoqilg'i? Metanim, benzinim yuradi. Metan olish mushtalik. Mushtalik metan. Bo'ldi. Marhamat, ko'ringlar. Matiz qatoridan iyasidan ruxsat ololganlarimizni qo'ldan kelgancha ko'rsatmoqdamiz. Matiz metancha bir polni zapravkacha na qilib, ruv-ruvrasida xullas. Dehqonchilik ham mashina o'zida. İkinci kol değil nokta, 187 bin kilometre probek. Motor, hadi o, remont kıldınız mı? Üç porşun, hidravlika beş kanser ha? Kanserini koysa bula. Bula diyor, hazır yine, hazır diyor. Hazır yok. Bula, ne tane bu? Bir kilometre mi yani? Kerdeki yiyem hocam? Çırakçı. Çırakçı. Narkı? 40 kras qachi? Chaqirishdi. Hamma suyagi butun bemalol tekshirib ko'rishamiz. Chaqirchiqqa deymiz, bu mayda suyda. Faqat minetli odam kerak, kastlar. Bitta zo'r shofyor kerak, qiziqadi. U naqd ko'rib bermagan joyingiz. 35 Yo'qmi 35 ga? Variant ajdan yo? Yo'q, naqd. Nomeringiz? 94. 94lik? 613. 613? 96 90. 96 90. Bozoringiz bersak charchamang. Kamaz nomer ekranda bo'ladi. Xo'p, 2006 Matiz Best o'tiraveraymi, shu nima qilasiz? 4 porshin bo'ladi, propan gazi bor. Xo'p, gidravlika beş konsener. Motor hadoy? Yo'q. Xarajat yo'qmaganmi? To'r balon yangi. Pastga to'r balon. Haydash kerak, tamam. Matiz Best so'ragan akalarimiz, obunachilar. Birinci olmuş işte probek. Krasken ne diyemiz? Krasken. 25 faiz. 25 faiz kraska. Alışken cöybe var mı kaçta bitti? Yok, alışken değil. Kerdeki boş neki? Şarj sabız. Şarj sabız. Narkı? 36 bin ne geçti? 36 bin var. Hançeli korup koydu bu tohta gene, ötken hafta da mı? 30 bin. 30 bin yok mu? Osko gene ozı? Osko gene. Geliş ağız. Ne numarası? 97 bin. 289. 189? 1920. 1920. Variant ajdani? Bunun bir şey tutturalım. Ajdaniyası bilen bir gerekti ki tadı. Bozor ülbesini çerçemeyin ya ki. Sağ olun. Hakkımız nöberini aldık. Kızık kalır kururuyla. Matiz Katoru'dan devam etmemiz. MX Matiz 2008 Lux kondisyoner değil nokta. Hop, merhamet kururuylar. Hop, üç borçum burada. Hidravlika, kondisyoner. İşledi mi kondisyonerlerimiz hakkında? Benzine yok olgumuz. Qancha bo'ldi? Probegimiz. Probegida? Ha, bo'ldi, qarang, o'zim qarab o'tkazaman. Bo'ldi, bo'ldi aka. Matiz akalarimiz ham juda ko'p, ya'ni Matizga qiziqadigan akalarimiz ham ko'p. Dokumentlarimiz joyida, tex pasport turibdi aka. Bitta oldingiz knopka. Sidin radnoy 216 ta probeg. Matiz. Xo'p, 2008 benzinda. Havo rang rangi, shahr sabzi mashinasi. Tex pasportga shahr sabzi turibdi. Kraska qanday aka? Hayda chida deymiz. Fitna chalavi. Suyagi? Suyagi. Butun. Qayerdagi hozir mashin? Shahrsav, shahardagi. Bu narxni ko'rib bermagan joyi, chiqqan joyi.
Qanchalik chiqdi? 26000. 26000 sotmas. Qanchalik atrofi? 27000 bo'lsa sotamiz. Ko'ngli ketadi. Nomeringiz berib qo'ying aka. 88. 88 dik? 381. 381? 14-15. Bozorni bilasin charchama. Mana buni ham bitta. Bo'ldi aka. Marhamat, ko'ringlar bu matizda nomerni oldik. Qiziqqanlar savdorasi. Bu nima? Yili 2016. 65 talik metan. Marhamat do'stlar. Metani bor matiz so'raganlar uchun. Bu ham 3 bor shu matiz a? Простой ekan bu. Metan o'zi yangimi deyman lekin, ha? Yangi 21. Yangi turibman redaktorlar 2021 metani bor. Qancha yuradi qo'lingizdagi zavrovkadagi? 220, 230 yuradi. Yuradi. Probegimiz? Probegimiz 192. 192. Kraska. Kraska 3 ta orqa kirlov bor, 2 ta oldi kirlov. Orqa tomon kirlov, oldi kirlov alishganmi o'zidanmi detallar? Hammasi o'zidan. Bu narxi to'xtagan joyi qancha bo'ldi bermaganingiz? 33,5 ga berman. Oz qolganmi endi qo'shsa ketadimi 33,5 dan tepasi? Tepa ketadi. Qancha 35, 34? 35, 36 lar atrofida. Shu atrofda sotishniyati bor. Variantajda yana gaplashamizmi? Yo'q, yo'q, variantga yo'q. Naqdiga? Ha, naqdiga. Nomeringiz berib qo'ying aka. 91lik. 91lik? 452. 452. 8113. 8113. Aha. Bozoringiz bo'lsa sog'lik aka, charchamang. Marhamat do'stlar, bemalol savdolashib ko'ringlar. Matiz qatoridan egasi ruxsat berganlarni ko'rishda davom etmoqdamiz. Xo'p, 2012 Matiz bilan davom etamiz do'stlar. Matiz qatoridan do'stlar qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tmoqdamiz. Yoqilg'i nima aka bunda? Nechtalik? 65. 187 ta probik. U var. Gidravlika konsener qanaqa variantida? Prostoymi yo'q? Gidravlika konsener ishlaydimi konsenerlar aka? Ishlaydi. Kraskani qanday deymiz aka? Kraskani nima kanal bu? Sardorbek o'zi qidirasa aka. O'rni kapot bo'lgan da. Mana bu yermi? Xo'p. Gidravlika konsener luks ekanda bu? Kraska shu tomon bo'ldi. Mana shu kapot. Bilinib turibdi o'zi, bo'ldi. Mana bu ham hozir chaqasi bor. Mana bu? Kapot olib. Alishmagana shunda ham o'zida, o'zi turibdi. Olgan odam bitta shu bilan buni remontda qilib haydadi, bo'ldi. Qancha so'rayamiz narxda aka? Narxi. 40 so'rayamiz. 40 kami bor. Qanchani ko'rdi bu? To'xtagani. Sotmagan narxingiz. 37 berilmadi. 37 ni ko'rdi. Qayerdagi mashin? Mashin Xorazm o'zimizga buyuradi. Shahrisabz mashinasi. Shahrisabz shahardagi dokumentlar shu yerdan bitaveradi, muammosi shu yerdan o'tadi. Nomeringizni berib qo'ying. 90lik. 90lik. 669. 669. 66. 66. 96. 96. Bozorni bilsang charchamang, sog' bo'ling. Ko'ringlar do'stlar, ikkamizda nomer ekranda. Matiz ishqi bozori uchun. Albatta, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz bilan davom etaveramiz. Qo'ldan kelgancha egasidan ma'lumotlarni birgalikda olib, Matizlar qatoridan. Xo'p, propan tabletkami gaz? Luks ekan, gidravlika konsener. Ishlaydimi konsenerlarimiz? Konsener ishlab turibdi. Sardorbek o'zi deb qidirgan aka. Ikkita oldi o'ynas knopka, stendlar adni. Assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Brezilya ikkita probeg ekan. Xarajati yo'q, xudo xolasa. Xarajat topishim yo'q, qolib ko'rmagan. Oladi, haydaydi. Qayerdagi mashina ekan? Ko'rmagan, Shahrisabzniki. Shaharda mashinasi. Bu narxni ko'rib bermay qaytargan narxingiz. Chiqqan joyi. Yo'q, hali narx qilishgan yo'q. Jazima xaridori yo'q. Yo'q, yo'q. Qancha so'rab turibsiz? 40 so'rayapman. 40? 35? Naqdiga? Yo'q, yo'q. Teparoq? 38 dan yuqoriroq. Bo'ldi. Variantajdan yo'q? Yo'q, naqdiga. Nomeringizni berib qo'ying aka. 97lik 619. 97 619? 0705. 0705. Bozoringiz bo'lsa, charchamang. Ular obunachilar, marhamat. Bemalol savdolashib ko'raverasizlar. Ukamizning nomeri ekranda bo'ladi.